Lochin aka yo'lovkamizni ham ko'tarib bo'ldim, xudo xolasa. Zapchastlarni olib keldik shef bilan borib 5-do'konda. Blogimizni beti xudo xolasa go'zal. Dizalari ham yomon emas. O'shalar ham yaxshi turibdi-kan. Birkilatkaz mana yonib ketgan holatda chiqdi. Juda ham yomon. Yangi olib kelgan birkilatkamiz mana jemi birkilatkasini o'zi. Shefni o'zi ham surishtirib, ko'rib nima qildi. 150 ming so'mga oldik aka shu birkilatkani o'zini. Zavodniki, bazaniki. Diskasini shefni o'zi olib ketdi. Original power grip remen, jem natajitel, hermetik, reduktorga shlanka, zubchati kirishga sinib ketgan ekan, zubchati kirishga ham olib keldim aka. Kirishga birkilatka oldi salni bu yog'i. Mana ichida xomitlari bilan. Keyin sapun klapingiz ham urgan ekan, uni ham olib keldi ishlarga turib mana. Yo'lovkamiz xudo xolasa beti mana beti zo'r ekan, xudo xolasa yo'lovkani. Ideal holatda. Mana sizni birkilatkangiz yegan narsa, mana shu birkilatkani qo'yib yuborgan bo'ladi termasdan.